qonundagi yog'larni eritish uchun nima maslahat berasiz? Hozirgi kunda ko'p ayollarimizda qorin kattalashishining eng birinchi sababi bu insulin rezistentligi. Ya'ni insulin gormoni sizda oshib ketganda aynan qorin sohangizda ko'p yog' yig'iladi. Va bunday holatlarda maslahat beraman, xron va inositolni ichishingizni. Bu ikkalasi birgalikda sizda ozish jarayonida yana ham yog'laringizni tezroq eritib berishga yordam beradi. Ikkinchi maslahatim esa aynan asabiy ayollarimizga tegishli asabiylik ham qorin sohasiga yog' yig'ilishiga sabab bo'ladi. Bunday holatlarda esa magniy ichib yurishingizni tavsiya qilaman. Xrom, inositol, magniy bilan birgalikda to'g'ri ratsion qilishingiz kerak, ya'ni sizga mayda-mayda cho'qlovlar mumkin emas. Insulin gormoni har bir qilgan perekusingizda oshib ketishini inobatga oling. Shuning uchun ham ratsionni to'g'ri tanlashingiz va albatta kuniga kamida 10 ming qadam yoki bo'lmasam fitness mashg'ulotlari bilan shug'ullanishingizni maslahat beraman.